بسم الله الرحمن الرحيم. الله جل جلاله حق سبحانه وتعالى قرآن كريمنا سورة لردم الحمد قلده آية كريمة وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Biz Qur'onni mu'minlar uchun, iymonlilar uchun va nunazzilu minal qur'oni ma huwa shifaa'un, shifo qildik qalblarga ham, xonadonlarga ham, hamma ma'naviy, moddiy kasalliklarni hammasiga shifo qildik va rahmat. Alloh taoloning kalomi rahmatdir.